Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhavsni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan 300 maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr, 6 xona, 6 sanuzeldan iborat. Bu joyda mana darvozaxonadan kirishimiz bilan garaj bor. Zakriti garaj. Va o'ng tarafda sanuzel joylashgan. Garajdan o'tib uy ichiga kiriladi. Bu joyda hol. Va xonalarni joylash tartibi. Ko'rib turgan joyingizda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda zal, oldida sanuzel va oshxona joylashgan. Bu joydan o'tib orqa hovliga chiqiladi. Orqa hovlida yozgi kuxna, agarot va basen joylashgan. Mana hovli tarafdan imoratni ko'rinish. Bu joyda dushovoy va basen. Basenning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr va 70 santimetr. Joyda oshxona joylashgan. Birinchi qavat uchun umumiy hojatxona. Joyda kattagina zal, zallar razmeri uzunasiga 9 metr va eniga 5 metrni tashkil qilib 45 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan kattagina zal. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan yotoqxona. Alohida shu xonani ichida o'zini sanuzeli joylashgan. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, ikkita sanuzel, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va zal bo'ldi. Endi uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Uy ikinci qavatida 4 yotoqxona joylashgan. Mana xonalarni joylash tartibi. 2 xona chap tarafda va 2 xona o'ng tarafda. Bu joyda ota-onalarga mo'ljallangan spalniy komnata. Shu xonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Va garderob uchun ajratilgan joy. Thank you.
Ocağda ikinci kavat için umumi yuvunuş konası var. İkinci kavattaki portancı spalneye konuldu. Bu spalneyin içine yan sanucuyla çalışıyor. Yılı korunuşa. Evet, ikinci kavatta tortta spalniye komutu ve üçte yuvunuş konası oldu. Bu cay Yunusabad tumanı Hasan Boyda joylaşken Arintir Zinit Zavod'a yakın joyda İslamabad mahallege yakın boga joyda joylaşken hamma kommunikatsiyada o'tgan su çırağı, gaz, kanalizasyonu, muamma yok. Az hol tarafından yamırmakta kurstuma, fasad kısımlarına. Uyge kızı karengenli, 99'li, 856, 786 rakamı telefon kılışıyla mümkün. Uyge narkını, apisaneye yaz koyanızı.